Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ullari umumta'lim o'quvchilarining huquqiy ko'nikmalarini oshirishga doir olib borilayotgan targ'ibot ishlari qatorida Urganch shahridagi 30-sonli maktabda O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilinganligining 29 yilligi munosabati bilan tashkillashtirilgan tadbirda ishtirok qildilar. Tadbir davomida o'quvchilar o'z chiqishlari bilan egallagan bilimlarini namoyon qildilar. Kelajak egalarining bugundanoq o'z huquqlari va albatta majburiyatlarini to'liq anglab borishlari ertaga huquqiy madaniyatli davlatni barpo qilishga xizmat qiladi. На пороге 21 века на карте мира появилась еще одна полноправная суверенная государство Республики Узбекистан. В связи с установлением независимости 8 декабря 1992 года было принято основной закон государства. Вот уже почти 30 лет мы живем спокойно, работаем и воплощаем в жизни свои мечты. В гербе узбекском пики синяко, дары, полей, созвещие, хлеб и хлопок. Вот псих. Счастье слышишь, этот звук, зовущий нас на солнечных простор, герби вода великих рек течет, и солнце диск сияет над горами, а птица счастья мощными крылами, Узбекистан страну мечту несет. Tadbir yakunida so'zga chiqqan yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari o'quvchilarning bilim salohiyatli, madaniyati yuksak shaxs bo'lib kamol topishlaridan mamnun ekanliklarini bildirib, ularning kelgusi ishlarida muvaffaqiyat tilab, o'quvchilarga O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi kitoblarini sovg'a tarikasida topshirdilar.